Barchangizga assalomu alaykum. O'tgan asrdagi ochilgan ilmiy kashfiyotlarning soni odamni hayratga soladi. Bu kashfiyotlar orasidagi ayrim ixtirolar insoniyat turmush tarzini tubdan o'zgartirgan. Telefonlar, kompyuterlar, aqlli moslamalar, uy jihozlari, internet, vaksina yoki antibiotiklarni olaylik. Bugungi kunda biz ularsiz deyarli o'z hayotimizni tasavvur qila olmaymiz. Ana endi faraz qiling, agar bu ixtirolar biron bir sabablarga ko'ra yo'qolsa yoki unutilib ketsa, hozir bizning hayotimiz qanday bo'lardi? Shuning uchun keling, qadrli Usfakt kanalining tomoshabinlari, ushbu videoda biz hayotimizni tubdan o'zgartirib yuborishga qodir bo'lgan, ammo ayrim g'ayrioddiy sabablarga ko'ra amalga oshmagan yoki unutilib ketgan 7 ta ixtirolarni ko'rib chiqamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. Slotning raqamli kodlash tizimi. 1995-yilda gollandiyalik ixtirochi Jan Bernard Slot butun boshli filmni atigi 8 kilobayt sig'imda saqlash mumkin bo'lgan ma'lumotlarni maxsus kodlash usulini ishlab chiqqanini da'vo qilgan edi. Taqqoslash uchun o'sha paytda juda past sifatli zichlashtirilgan 1 yoki 1.5 soatlik video fayl bundan 20 ming barobar ko'proq joyni talab qilgan. Afsuski, bu ixtiro hozirda yo'qolgan hisoblanadi. Maxsus kodlashtirilishning bu usuli zamonaviy kompyuterlar va mobil qurilmalardagi xotira imkoniyatlarini tubdan o'zgartirishga qodir edi. 1999-yilda Slot 16 ta to'liq metrajli filmlarni sifatini kamaytirmagan holda bor yo'g'i 64 kilobaytlik xotira chipiga yozishga muvaffaq bo'ladi. Aytishlaricha, o'shanda bir film o'rtacha 300-350 megabayt joyni egallagan ekan. Ajoyib kodlash tizimi tezda o'z xaridorini topadi. Biroq 1999-yil 11-iyul kuni Slot rasmiy ma'lumotlarga ko'ra o'z bog'ida yurak xurujidan so'ng o'lik holda topiladi. Hayratlanarlisi shundaki, voqea kodlash tizimini sotish bo'yicha shartnoma imzolashdan atigi bir kun oldin sodir bo'lgan. Shuningdek, kodlash tizimini asosiy kompilyatori saqlangan disketa ham g'oyib bo'lgan. Slotning oila a'zolari o'lim sabablarini aniqlash maqsadida jasadni tekshirishga rozi bo'lishadi, ammo hech qanday autopsiya o'tkazilmaydi. Agar ushbu texnologiya ommaga yetib kelganda edi, bugungi kunda bizning telefonimizda tarixdagi deyarli barcha filmlarni saqlash imkoniyati bo'lgan bo'lardi. Starlight materiali. Starlight bu 1983-yilda oddiy sartarosh Maurice Ward tomonidan ixtiro qilingan g'ayrioddiy bir materialdir. Ushbu materialning hattoki yupqa qatlami ham tadqiqotlarga ko'ra 10 ming darajadagi haroratga bardosh bera oladi. Ilk bor Starlight haqida 1993-yil Oynai Jahon orqali bir dasturda namoyish etilgan. Unda Starlightning yupqa qatlami bilan qoplangan tovuq tuxumi kavshar lampa bilan qizdirilgan. Bir necha daqiqa o'tib tuxum tozalangan. Uning ichi esa xom chiqqan. 2011-yilda Maurice Ward vafot etdi. Bu ajoyib materialning aniq tarkibi esa sirligicha qoldi. Uzoq vaqt olimlar ushbu materialni qayta takrorlashga harakat qilishmoqda, biroq o'sha natijaga hali ham erishilgani yo'q. Bugungi kunda ushbu material inqilobiy izolyatsiyaga aylanishi yoki harbiy sanoat sohasida samarali qo'llanilishi mumkin edi. Sovuq termoyadroviy sintez. Temir odamning ko'kragidagi reaktorni eslaysizmi? Fantastik film bo'yicha ushbu qurilma sovuq termoyadroviy sintez prinsipi asosida ishlaydi. Ya'ni qurilma o'z o'lchamlariga qaramay atom elektr stansiyasi sifatida energiya ishlab chiqaradi va shu o'rinda qizib ketmaydi ham. 1989-yilda professor va jurnalist Eugene Mallow shunga o'xshash bir qurilmaning ishini ko'rganligini da'vo qilgan. U o'z kitoblaridan birida sovuq sintezning muvaffaqiyat qozongan tajriba tafsilotlari haqida bayon qilgan edi. Biroq, tajribaning barcha sirlarini ayrim sabablarga ko'ra oshkor qila olmasligi haqida yozib o'tgan ekan. Haqiqatan ham uni tushunish mumkin. Sababi agar sovuq termoyadroviy sintezlovchi qurilma kashf qilinsa, bu ko'pgina tabiiy resurslar ishlab chiqaruvchi mamlakatlarning iqtisodiyotini o'ldiradi.
zamonaviy dunyo iqtisodiyotining asosini hosil qiladigan butun boshli tizim yo'q bo'ladi. Sovuq termoyadroviy sintez bu arzon energiya. Arzon energiya esa arzon oziq-ovqat va har qanday ishlab chiqarish mahsulot tannarxini tushishiga sabab bo'luvchi omildir. Bu texnologiya bir zumda sayyoradagi yuzlab eng badavlat odamlarning kuchlari va imtiyozlarini yo'q qila oladi. Shuning uchun tabiiyki, bu kishilar uni unutish yoki yo'qotilishi uchun hamma narsaga tayyor. Men o'z ixtirolarimni bugun uchun emas, balki kelajak uchun ixtiro qilaman. Nikola Tesla. Nikola Tesla aql bovar qilmas ixtirolar muallifi. Uni haqli ravishda o'z zamonasining Da Vinci'si deb atash mumkin. Misli ko'rilmagan ixtirolari bois u kelajak odami deb e'tirof etilgan. O'zgaruvchan tok ixtirosi bilan dunyoni yoritgan daho nomiga loyiq ko'rilgan. Xullas, zamonaviy inson hayotiga uning ta'sirini ortiqcha baholab bo'lmaydi. Tesla tufayli butun sayyorada keng ko'lamli elektrlashtirish boshlandi. Zamonaviy energiya ta'minot tizimi, kompressorlar, sanoat ventilyatorlari, suv nasosi, elektr hisoblagichlar, chastotometr, rentgen qurilmasi, avtomobil spidometrlari, luminesens lampalar, elektrosoat, elektroterapiya uskunalarining barchasi Tesla'ning mualliflik ishlari hisoblanadi. Tesla'ning nomiga patentlangan ixtirolar 300 dan ko'prog'ini tashkil qiladi. Lekin afsuski, uning eng buyuk g'oyalaridan biri amalga oshmadi. Elektr energiyasini simsiz uzatish. Ushbu texnologiyaning rivojlanishi butun dunyoni o'zgartirishi mumkin edi. Uning so'zlariga ko'ra, yangi tizim elektr energiyasini simsiz uzatishga qodir bo'lgan. Ushbu g'oyani Tesla 1890-yillarda ommaga yetkazgan. 1901-yilda u elektr energiyasini uzatish vazifasini bajarish uchun Warden Clive minorasini qurdi. Tadqiqotlarga ko'ra, simsiz quvvat uzatish bo'yicha ayrim muvaffaqiyatli va hujjatlashtirilgan sinovlar bo'lib o'tgan. Biroq ixtiro o'z davridan oldinda edi. Shuning uchun ko'pchilik unga ishongisi kelmadi. Uning bu yo'nalishi bo'yicha tadqiqotlarga moliyalashtirish to'xtagandan so'ng loyiha yakunlanmay qoldi. Bir necha yildan so'ng Tesla'ning o'sha laboratoriyasi qisman yig'ilgan prototip va barcha loyiha chizmalariga o't tushdi. Ralph Bioresonator. Onkologik kasalliklar insoniyatning global muammosidir. Bugungi kunda ularning soni butun dunyoda o'sib bormoqda. Ammo qaysidir sabablarga ko'ra 21-asr tibbiyoti hali ham bu kasallikni davolash usullarini to'liq o'rganib chiqmagan. Ajablanarlisi shundaki, odamlar 1934-yildan boshlab ushbu kasallikni muvaffaqiyatli davolay olishi mumkin edi. 1920-yilda amerikalik muhandis Royal Rife dunyoda birinchi getradin ultrabinafsha mikroskopini ixtiro qildi. Ushbu mikroskop tirik hujayralar, bakteriyalar va hattoki viruslarni ko'rish uchun tasvirni 50 ming martagacha kattalashtira oladi. 1931-yilda esa olim patogen hujayralar, viruslar va boshqa mikroorganizmlar ustida ishlaydigan Rife BM Ray chastota generatorini ixtiro qiladi. Rife ushbu qurilma yordamida har kuni 3 daqiqa davomida 16 ta saraton kasalligiga uchragan bemorlarni nurlantiradi. 3 oy o'tgach, ushbu bemorlarning 14 nafari sog'lom deb e'lon qilindi. Qolgan 2-tasi to'liq sog'ayishi uchun qo'shimcha yana 1 oy davolanish talab etildi. Rife qurilmasi bilan o'tkazilgan tajribada sog'ayish darajasi 100% ni tashkil etgan. Hozirgacha onkologik kasalliklarni davolanishning biron bir usuli bunday tiklanish ko'rsatkichlariga erishilmagan. 1931-yil 20-noyabrda 44 eng nufuzli tibbiyot muassasalarining vakillari barcha kasalliklar endilikda tamom bo'ldi shiori ostida Royal Rife sharafiga o'tkazilgan ziyofatga tashrif buyurgan va uning bu ixtirosini qo'llab-quvvatlagan. Biroq 1939-yilga kelib, bu olim va shifokorlarning barchasi ushbu qurilmani ko'rganliklari va Rife bilan ishlaganliklari haqida birin-ketin rad etishni boshlaydi. Chunki Rife'ning mo'jizaviy ravishda saraton kasalligi bilan kasallangan bemorlarning shifo topishi haqidagi xabar aytishlarcha farmakologik mafiya qulog'iga yetib boradi.
Agar ushbu qurilma chiqarilganda farmatsevtika kompaniyalari katta daromadni yo'qotishlari aniq edi. Amerika meditsina assotsiatsiyasi olimning keyingi izlanishlarini ta'kidlaydi hamda 1939-yilda sudga tortadi. Uning barcha bank hisoblari hamda litsenziyasi bekor qilinadi. Laboratoriyadagi ishidan haydaladi va ushbu uskunadan foydalanish ta'kidlanadi. To'ldirilgan bak bilan imkon qadar ko'proq kilometr bosishni kim istamaydi deysiz? Ogle karburatori. Bugungi kunda karburatorlar asosan faqat eski avtomobillarda uchraydi. Hozirda ichki yonish dvigatellarini quvvatlantirish uchun ularning o'rnini injektorlar egallagan. Ammo hattoki ular ham mexanik Tom Ogle'ning hujjatlashtirilgan ixtirosi oldida ip yecha olmay qoladi. 1970-yillarda bu ixtirochi biz haligacha muqobilini uchratmagan karburatorni ixtiro qiladi. Biroq bugungi kunda gaz va neft kompaniyalarining bozoridagi monopoliyasi sababli bu ixtiro bedarak yo'qolgan hisoblanadi. Chunki Ogle karburatorida 1 litr benzin bilan 48 km yo'l bosish mumkin edi. Litsenziyalashtirish bilan bog'liq muammolar ixtironi g'ildiragiga cho'p tiqdi va karburator hech qachon ommaviy ishlab chiqarilishga tatbiq etilmadi. Afsuski, Ogle o'z qurilmasi haqidagi ma'lumotlarni o'zi bilan qabrga olib ketdi. Hendershot generatori. Birinchi bor magnit generator ustida 1927-yilda amerikalik fizik Lester Hendershot ish olib borishni boshlaydi. 1928-yilda Hendershot kichik generator prototipini quradi va unga ikkita standart 110 wattli lampalarni quvvatlantiradi. Butun ilmiy dunyo hayratda. Generator tashqi manbasiz ishlaradi. 1960-yilga kelib Hendershot yana ikkita ishchi modelni taqdim etadi. 56 sahifali tushuntirish xatida u yer kurrasining o'zi 100 milliardlab voltni ishlab chiqaruvchi ulkan magnitligini va undan foydalanish mumkinligini ta'kidlab o'tgan. Ammo olimni hech kim tushunmadi. Bir yil o'tgach Hendershotning o'g'li Mark maktabdan uyga qaytayotganda otasining jasadini ko'radi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, u o'z joniga qasd qilgan. Bugungi kunda Hendershot generatorini tayyor tarkibiy qismlardan har kim yig'a olishi mumkin. Afsuski, noma'lum sabablarga ko'ra ushbu istiqbolli loyiha keyingi rivojlanishni olmadi. Menimcha hamma gap yirik energetika kompaniyalarida bo'lsa kerak. Mana videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib, uni do'stlaringiz bilan bo'lishing. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz yoki Telegram va Instagram sahifalarimizga tashrif buyurmagan bo'lsangiz, albatta tashrif buyuring, obuna bo'ling hamda YouTube'da qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Shunda siz bizning yangi videolarimizdan, qisqa fakt va ma'lumotlardan har doim xabardor bo'lib turasiz. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Hammaga xayr, salomat bo'linglar do'stlar. We'll be right back.